chunki nasafda tarkib borasida vaziyat juda qaltis. Zaxira o'rindig'i juda tor. Uzoqdan yo'llangan zarba. Mana biz aytyapmiz, Sog'diyona tarkibidan Nurullo To'xtasinov hamda Sardor Azimovlar Ravshan Haydar jamoasi ixtiyoriga jo'nab ketishdi deb aytdik. Buni o'ziga ep ko'ra oladi. Sog'diyonadan nimalar bo'lyapti? Himoya chizig'ida gol kiritildi hozir Islom Kenjaboyev. Jamoadoshlari tabrigini qabul qilib olyapti. Sog'diyonning himoyasiga nimalar bo'lganiga esa shaxsan men tushuna olmay qoldim hozirgi vaziyatda. Tep-tekis joyda. Xatoga yo'l qo'yishdi. Saydullo Rahmatov taqdir taqozosi bilan Nasafning eng tajribali futbolchisi bo'lib qolgan Saydullo Rahmatov hozir yosh jamoadoshlariga mana shu golni nishonlash vaqtida ham ko'rsatma beryaptiki, qanday o'ynash kerakligini tushuntirib o'tyapti. Maqsud Karimov bor albatta tarkibda, Sardor aynan u, ammo turgan gap mana gol, qarang. Tep-tekis joyda Muhiddinov ajoyib o'yin namoyish etdi, tayanch himoyasida to'pni qaytardi. Markaziy himoyachi